elektr toki o'tadi albatta zaryadlash uchun avtomobil g'ildiragi yoniga maxsus uskuna o'rnatilgan bo'lishi lozim o'n soniyalik to'xtash orqali zaxira masofani bir kilometrga bir daqiqada esa olti kilometrga oshirish imkoniyati taqdim etiladi tadqiqotlar avvaliga universitet kampuslarida o'tkazilgan endi umumiy foydalanishdagi yo'lga tadbiq etilgan loyiha sinovi kelasi yilning martigacha davom etadi va agar muvaffaqiyatli o'tsa ikki ming o'ttizinchi yilga borib uni tijoriy asosda joriy qilish rejalashtirilmoqda